Qarshi shahrida birinchi svetofor 1972-yilda o'rnatilgan bo'lib, ayni paytga kelib bu boradagi ko'rsatkich viloyat miqyosida 254 tani tashkil etadi. Albatta, so'nggi yillarda yo'llarda harakat xavfsizligi va transport qatnovini tartibga solishda o'rnatilayotgan svetoforlarning ahamiyati yuqori ekanligini ta'kidlab o'tish o'rinlidir. Yo'l transport hodisasi tahlil qilinganda, harakat xavfsiz yo'nalishda olib borilgan ishlar natijasida yo'l transport hodisalari 10 yillik oladigan bo'lsak, 2013-yilga nisbatan 49.8% o'lim bilan bog'liq 62% 10 yil ichida kamaygan. Endi bu yo'nalishda olib borilgan ishlarimiz natijasida 23-36 bo'lsa, 23-yilda e'tibor bering. 54 svetofor qurdik. Svetofor obyektlari qurildi. Hammasi avariya o'choqlariga, tirband bo'layotgan zarurat bor joylarga. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida viloyat hududidagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar xususida batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Tahlillar hamda ko'rganimizda 2017-yilga nisbatan 2023-yil biznesni yana ko'rishimiz mumkin. Lekin shu o'rinda aytmoqchiman, mana e'tibor beringlar, mana qizil bilan yozilganlar bu o'lim bilan bog'liq. Endi 2022-yilda o'lim bilan bog'liq 164 degan. Bir qolgan davrlarga nisbatan eng kam hol, ya'ni 25% kam, 22-yilda o'lim bilan bog'liq. 23-yilda 150 degan. 150 sodir etilgan, roshan bu ham 807% kam. 2017-2023 yillar davomida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari tahlilida tan jarohati va o'lim bilan bog'liq holatlarda sezilarli kamayishlar kuzatila boshladi, deydi mas'ullar. Albatta, bunda harakat xavfsizligini ta'minlash borasida joriy etilayotgan o'zgarishlarning ham roli katta bo'layotganini qo'shimcha qilib o'tishdi. Har bitta raqam ostida, insonlarning sog'lig'i va hayoti. Shu sababdan biz bundan bu yo'nalishda, bu baraparoz gap emas, bu yo'nalish hech qachon to'xtamaymiz. Oldimizga muhtaram prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan, ichki ishlar vazirligi tomonidan, ichki ishlar boshqarmasi tomonidan belgilab berilgan aniq vazifalar bor, dasturimiz bor, qo'limizda rejamiz bor. O'sha asosda xizmatni tashkil etamiz. Shuningdek, tadbir davomida tuman va shahar markazlariga belgilangan vazn toifasidan og'ir yuk avtomobillarining kirishini taqiqlash, serqatnov va yo'l transport hodisalari sodir bo'lish ehtimoli yuqori bo'lgan yo'llarga maxsus yo'l belgilari, radarlar o'rnatish, yo'llardagi yoritish chiroqlarini ko'paytirish borasida amalga oshirilgan ishlar xususida ham ma'lumotlar berildi. Anjuman davomida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollarga batafsil javoblar olishdi.